Sovuq zax, torxona, bu qamoqxona. Bu yerga quyoshning nurlari yetmas. Bu yerda azobda qiynalar siyna. Bu yerdan zulmat sharpasi ketmas. Bu yerga yetmagay qushlar yallasi. Ko'rinmas ko'kdagi behisob chiroq. Ko'kda erkin suzgan bulut galasi. Bu yerdan ko'rinmas, bu yerdan yiroq. Faqat so'zlar kelar Xudoday tanho. Faqat so'zlar kelar payg'ambardek pok. U bilar shu so'zlar haqqa yashar u. Shu so'zlar bir kuni etadi halok. Qamoqdan qo'rqmas u, ochlikdan qo'rqmas. Qo'rqmagay istibdod degan yozuvdan. Faqat qo'rqar yurak sirini oshkor qila olmaydigan ojiza so'zdan. Qamoqdan qo'rqmaydi, axir u bilar vujudi zindondir, vujudi qamoq. Shoirlik toptalgan so'zni zindondan, xuddi qushlar kabi ozod aylamoq. Qora qamoqxona ko'ksini tilib, yog'du quyilgandek derazalardan. Olis xotiralar yurtidan kelib, nurdek sitiladi yosh ko'zlaridan. Faqat oy, faqatgina oy tunlari yoritadi she'r qog'ozini. U she'rlar yozadi, tinglab oy nurin, toptab o'tayotganlar ovozini.